Endi yashasa shuna yashash kerak deyman-da. Konkret bir pichoq qilinadigan nima ish qilmoqchisiz siz? 5 ta. Men ko'p aytaman-ku, missiyani qanday anglash kerak. Shuni ish qiling, payg'ambarimiz alayhissalom siz bilan faxrlansin. Ertaga dunyoga boratganingizda kerak bo'lsa, turinglar, ummatimdan falonchi kelyapti deb kutib olsin. Shunaqa ish bormi? Shu paytgacha qilgan ishingiz qaysi bir pichoq qilinadi? Yo'q bo'lsa endi qilish kerak-da. Eng muhimi, siz mana shu maqsadlaringiz amalga oshishini istaysizmi? Kim xohlaydi? Unda maslahatlarimga amal qilasizmi? Eng kamida haftada 2 marta mana shu maqsadlarni o'qib turish kerak. Shunchaki ochib o'qish kerak, ochib o'qish kerak. Siz 10 ta maqsadni yozib qo'ying va kamida 1 haftada 2 martadan o'qib turing. Qo'lingizdan kelsa har kuni o'qing. Xo'sh, nega buni o'qish kerak? Iltimos, meni eshiting. Agar siz maqsadlarga ko'proq e'tibor bersangiz, ular tezroq amalga oshadi va o'sadi. Agar e'tibor bermasangiz, ular amalga oshmaydi. Agar maqsadlarni yozib, ularni tokchaga qo'yib qo'yadigan bo'lsangiz, albatta 10 tadan bittasi 5 yoki 10 yil o'tgandan keyin amalga oshadi. Bitta yoki ikkitasi amalga oshishi mumkin. Agar haftada 2 martadan o'qib tursangiz, yo bo'lmasam har kuni 1 martadan o'qisangiz, men sizga kafolat beraman, ular juda ham tez amalga oshadi. Inson o'z ongini shu darajada tarbiyalashi kerakki, har safar nima bo'lishidan qat'iy nazar mijozning oldiga xuddi birinchi safargidek borish kerak. Ya'ni to'liq quvvat bilan, to'liq ishonch hamda ilhomlanish bilan borish kerak. Men o'z mahsulotim haqida odamlarga gapirib berishim kerak. Ularning fikri meni qiziqtirmasligi kerak. Mijoz mahsulotlarni sotib oladimi yo'qmi, unga oliy darajada xizmat ko'rsatish kerak. Demak, nima dedik? Mijoz mahsulotni sotib oladimi yo'qmi, unga oliy darajada xizmat ko'rsatish kerak. Bu nima degani? Bu shuni anglatadiki, tarmoqchi bir narsani aniq bilishi kerak va yaxshilab tushunib olishi kerak. Tarmoqchi o'z mijoziga shunday xizmat ko'rsatish kerakki, super VIP darajada xizmat ko'rsatish kerak. Mijozning olish olmasligini esa qizig'i yo'q. Ana endi tasavvur qilib ko'ring. Siz o'z mahsulotingiz haqida gapiryapsiz, kremlar haqida gapiryapsiz, kompaniya haqida gapiryapsiz, mashinalar haqida gapiryapsiz. Mijoz esa borgan sari zerikib, "Bu menga qiziq emas" deydi. Mana shu paytda tarmoqchi nima qilish kerak? Tarmoqchi yana va yana mijozning ko'ngliga qarash kerak. U mahsulotni sotib oladimi, yo'qmi bundan qat'iy nazar. Negaki bu biznes shunaqa. Bu biznesning talabi. Tushundingizmi? Tasavvur qiling. Siz aytib beryapsiz, gapiryapsiz, u esa menga qiziq emas dedi. Mijoz sizga menga qiziq emas deganida, odatda odamlar nima qilishadi? Xafa bo'lishadi. Shu joyda professional tarmoqchi nima qiladi? Ya'ni tarmoqchi gapirib berayotgan mahalida, "Mijoz, menga buni qizig'i yo'q" desa, ya'ni menga qizig'i yo'q desa, siz buni shunday qabul qilishingiz kerak. Qanday yaxshi! Qiziqmaganliging juda ham zo'r bo'pti. Siz buni shunday qabul qilishingiz kerakki, xuddi mana shu javobni kutganday. Bilasanmi, bu menga qiziq emas. Hey, juda yaxshi qilsan qiziqmasdan. Ana endi qolganini eshitgin deb davomini aytib bering. U esa senga, "Bilasanmi, hozir meni sotib olishga pulim yo'q" desa, "Men sendan pul so'radimmi? Sen davomini eshitgin" deng. "Kel, aytib beray. Bilasanmi, liderlarimiz nimaga erishgan?" deb turib yana gapiring. Professional tarmoqchiga mijozni nima deb o'ylashini farqi yo'q. U professional darajada gapirib beradi, aytib beradi. Sen bilan umuman ishi yo'q, puling yetadimi yo'qmi? Yo mijozga yoqadimi, yoqmaydimi? Uning maqsadi biznesni ko'rsatish. Professional tarmoqchi mijozga qarab olib, "Voy, ko'zlari o'zgarib ketdi. Voy, unga yoqmayapti shekilli. Endi nima qilaman?" deb o'ylamaydi. Professional tarmoqchi, "Pulim yo'q" degan mijozga, "Men sendan pul so'radimmi?" deydi va gapiraveradi. Siz gapirishingiz kerak. Chunki biznes shunaqa. Azizlarim,
Bu biznes o'z-o'zidan oliy darajadagi servisni talab qiladi-yu, lekin minimal mukofotlaydi. Hech qaysi biznesda tarmoqchilardek mijozga oliy darajada xizmat ko'rsatilmaydi. Tushunyapsizmi? Bu biznes oliy darajadagi servisni talab qiladi. Hech qaysi bir mashhur brend, butun dunyoga mashhur bo'lgan brend tarmoqchilardek ortingdan yugurib yurmaydi. Qo'shilasizmi? Tarmoqli marketingda bitta pomadani sotish uchun bir oy senga qo'ng'iroq qilishlari mumkin. Bir oya yana shaharning istalgan nuqtasiga olib borib berishadi. Yarim kechasi bo'lsa ham farqi yo'q. Olib borib berishadi. Muhimi pomadani olsang bo'ldi. Yana senga shuncha mehr ko'rsatadiki, bunday mehrni hatto ering ham ko'rsatmagan senga. Ha. Bu shunaqa biznes. Agar sen bir joyda o'tirib olib, "Voy ey, men bu gapni gapira olmayman. Voy ey, bu meni obro'yimga to'g'ri kelmaydi" deydigan bo'lsang, ishonaver, bir tiyin ham ishlay olmaysan. Bu biznes shunaqa. Sen buni tushunishing kerak. Xuddi sportchi har kuni ertalab turib mashq qilish kerakligini tushunganidek, sen ham buni tushunishing kerak. Bu biznes shunaqa. Demak, tarmoqchilarga qoyil qolish kerak. Bir kuni bir ayol tish pastasini sotish uchun barmog'ini og'zimga tiqib ko'rmoqchi bo'ldi. Bilasizmi u nima qilgandi? U meni oldimga kelib, "Bilasanmi Davlatov, bu pastaning mazasi sovet davrini eslatadi." Men unga, "Nima? Mazasi sovet davrini eslatadi. Tatib ko'rasizmi?" Qarab tursam, pastani ochib, barmog'iga ozgina chiqarib, "Tatib ko'ring" deydi-ya. Men uni qo'lini ushlab qolib, "Bo'ldi, sotib olaman. Barmog'ingni og'zimga tiqmasang bas" dedim. Tushunyapsizmi? Shuning uchun bu yuqori darajadagi servisni talab qiluvchi biznes. Xohlasang, xohlamasang shunday. Bu biznesni talabi. Sizning qiladigan ishlaringiz bor. Ishlaringiz ichida masalan deylik, qiladigan ishlaringiz 1-chi, 2-chi, 3-chi, 4-chi, 10-chi qiladigan ishlaringiz bor. Shu 10 ta qiladigan ishingizdan 20% ishingiz borki, sizga 80% natija beradi. Qolgan 80% ishingiz borki, sizga 20% natija beradi. Vaqtni boshqarishdan maqsad kuningizda juda ko'p ishlash emas. Vaqtingizni naborot bo'shatish, erkin bo'lish va erkin bo'lgan paytingizda hayotingiz uchun muhim toshlaringizga vaqt ajratish. Qumlarga emas. Vaqtni boshqarishdan maqsad shu. Siz prioritetda nima muhim, nima muhim emasligini bilib olasiz-da, eng muhimlariga vaqt ajratasiz. Muhim bo'lmaganlarni chekkaga surasiz. Chunki vaqtingiz sizni qimmat turadi. Umringiz chegaralangan sizning. Hamma narsani qila olmaysiz hayotingizda.